Nishondagi previewlar. Salom dizaynerlar va dizaynga qiziqadiganlar. Bugungi videorolikimiz juda qiziq bo'ladi, chunki bu yangi loyiha va ushbu loyihadan maqsad har bir YouTube kanalda yo'nalishiga qarab yuqori CTR baland bo'lgan yorqin preview tayyorlab berish. Hozir oddiyroq qilib tushuntiraman. Kuni kecha men YouTube kanalda xonanda Shohruxxonni ashulasiga ko'zim tushib qoldi va birinchi bo'lib previewni tekshirdim. Mana hozir ko'rishingiz mumkin previewni va previewda xatolar bor va ushbu xatolarni ustida ishlasa juda yorqin va CTR baland preview ishlasa bo'ladi. Va ushbu previewni o'z yo'nalishimda tayyorladim. Video davomida har bir xatoga to'xtalib o'tamiz va ushbu xatolarni men birma-bir ko'rsataman va videoni oxirida o'z ishimni ko'rsataman. Va siz bemalol ko'rib olishingiz mumkin qanday qilib preview tayyorlash mumkinligini. Demak, Photoshopga o'tamiz. Birinchi xato bu dinamika. Ham previewda ham dinamika bo'ladi. E'tibor qarating, 6 ta qahramon bir tekisda joylashgan. Holat tushunarli emas. Esingizda bo'lsa, maktabda jismoniy tarbiya darsida bo'yma-bo'y qilib tek turar edik va ushbu holat qayd etilgan. Shuni hisobiga dinamika tushib ketgan va bu birlikda, ya'ni bir xillikda turganligini hisobiga umuman dinamika yo'qolgan. Ikkinchi xato esa bu kompozitsiya. Qisqa qilib aytganda, kompoz. Kompozni ham dinamikaga bog'liq joylari bor. Bir tekstda aktyorlar joylashganligini hisobiga umuman masofa yo'qolgan va hattoki aktyorlar previewdan chiqib ketib qolgan holatlar ham joylashgan. Uchinchi xato esa kesib olish, ya'ni noto'g'ri kesishini hisobiga aktyorlar bir-biriga qo'shilib ketishgan. Hozir mana ekranda ko'rishingiz mumkin. Ya'ni masofa yo'qolgan yoki kompoz yo bo'lmasam dinamika yo'qolgan. Ya'ni oddiy kesib, oddiy joylashtirilganligini hisobiga hamma narsa buzilib ketgan. Aytgancha men eslatib o'tmoqchiman, sizni vaqtingizni olmaslik uchun men klipdan kerakli kadrlarni Pen Tool yordamida kesib chiqdim. 4-chi xato esa asosiy va kerakli qahramonlarni joylashuvida, ya'ni preview fokusida. Agar biz bir-ikkita qahramonlarni joyini o'zgartirsak, previewdagi dinamika kompoz o'zgaradi va kerakli fokus chiqadi. Hop, endi esa bu previewga ikkinchi nafasni beramiz. Demak, kerakli qahramonlarni klip kadrlardan pauza qilib kesib olgach, men qorong'u o'rmon fonini oldim va razmytie poli effektini berdim. Sal xiralashtirdim. Aytgancha, hozir ko'zingiz xiralashgani yo'q, o'zim men videoni xiralashtirdim. Qo'rqmang. Keyin esa ikkinchi xatoni to'g'irlashni boshladim, ya'ni kompozni. Nega ikkinchi xatodan boshladingiz, birinchisidan emas degan savolga keyinroq javob beraman. Demak, kerakli qahramonlarni kerakli joylarga joylashtirishni boshladim. Va 3-chi xatoni to'g'irlashni boshladim. Kerak emas joylarni kesib chiqdim, yoqmagan joylarni o'chirib tashladim, ya'ni oddiy qilayotganda rasmni tozaladim. Siz uchun bu tezlashtirilgan, ya'ni sezmasligingiz mumkin, lekin men bu jarayonga juda ko'p vaqt ketkazaman. Endi esa o'sha savolga javob beraman. Birinchi xato, ya'ni dinamikani men kompozitsiya xatosiga qo'shib to'g'irlab bo'ldim. Ya'ni oddiy qahramonlarni to'g'ri joylashtirib, men ham dinamika qo'shdim, ham kompozitsiyani to'g'irladim. Va shu vaqtni o'zidayoq kompozitsiyani birgaligida urg'uni ham to'g'irlab ketdim. Oddiyroq qilib tushuntiraman, ya'ni kerakli qahramonlarni to'g'ri joylashtirish mani holatimda bu kompozitsiya. Aynan previewdagi dinamika esa qahramonlarni bir tekisda emas, tepa-past joylashtirishni hisobiga hal bo'ldi. Va buni ichiga ham fokus kiradi, ya'ni asosiy qahramonlarni fokusga kiritish. Mani o'ylashim bo'yicha tushunarli bo'ldi. Xo'p, keyin esa fonovi svet berib, ranglarni o'zgartirdim. Oy nuri shullasiga o'xshatishga harakat qildim. Aytgancha, sizda savol tug'ilishi mumkin, aynan shu qahramon, ya'ni aktyorni nega qo'shmadi degan va bu aktyor previewda bor. Videoni oxirida qayerga joylaganimni aytaman. Keyin esa yengil konturni svet chizib chiqishni boshladim. Zombini sochlari mani o'zimga yoqmadi va boshidan chizib chiqdim. Ataylab chizgan joylarimni kesib tashlamadim. Tezlashtirilganda chiroyli chiqishini bilib, shuning uchun o'tkazmasdan ko'rishni maslahat beraman. Va ajratadigan konturni chizib chiqishni boshladim. Keyin esa sochlarga o'tdim. Delimini sochini chizdim, keyin esa Shohruxxonni sochiga o'tdim, keyin esa sariq bolani va keyin esa kelinni sochlarini chizib chiqdim. Endi esa eng qiziq narsaga to'xtalib o'tamiz, ya'ni matnga. Shohruxxonni O'zbekistonda deyarli hamma biladi, eshitadi va tinglaydi. Bu degani Shohruxxon yozuviga urg'u bermaymiz. Chunki Shohruxxon grimda bo'ladimi yoki umuman boshqa obrazda bo'ladimi, ashaddiy fanatlari biladi. Oddiygina qo'shiq
qo'shiq nomini, ya'ni oy jamol so'zini olib, kerakli joyga joylashtirib, kichik harflar bilan Shohruxxon deb yozib qo'ysak bo'ladi. Va yana muhitni yoritish uchun tutunlar bilan bo'yitdim va tvitokorreksiya qildim. Ish tayyor. Aytgancha esingizdami, men aynan shu aktyorni previewga joylaganman deb aytgan edim. Rostdan ham joylaganman. Agar videoni yaxshi ko'rgan bo'lsangiz, o'sha aktyorni ko'rsatganman. Agar siz ishonmasangiz, bemalol Telegram kanalimga o'tib, PSD variantini yuklab olib, Photoshopga yuklab, siz alohida sloyma-sloy ko'rib olishingiz mumkin. Mutlaqo tekin. Endi esa ishni o'ziga o'tamiz. Bu eski preview. Bu esa yangi preview. Aytgancha, kommentariyada taniqli blogger yoki xonanda aktyorlarni, ya'ni kimni YouTube kanali bo'lsa, taniqli odamlarni belgilang, men esa keyingi nishondagi preview soniga olib chiqaman. Aytgancha, tajribali dizaynerlar meni rasmimni olib, o'z yo'nalishida preview tayyorlagan videoni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishni maslahat beraman. Hattoki Vegeta nomli dizayner meni ustimdan kulib tashlagan. Demak, ko'ramiz.